Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Bizda biogumus xizmatimiz bor. Mana bu Kaliforniya yomg'ir chuvalchangi ekan. Chuvalchanglarimiz sotiladi. Biogumusimiz ham bor. Kimga qancha chuvalchang yoki biogumus kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Nomerlarni aytib yuboring, aka. 99 99 kodi bilan 773 773 18 61 61 telefon raqamlarimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Ismlari kim, aka? Ochil aka deb murojaat qilsalaringiz, obunachilarimizga kelishtirib berishadi. Akajonlar, mana aka, biz chuvalchanglarimiz, ular sotuvda ham bor. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Akalar, mana shunaqa banan korobkalarimizda 3 tasi 1 million so'm ekan. Bir ochib ko'rsating, aka, ichini. Aka, o'zlaringizda dastavka xizmatlari bormi? Yo'q. Dastavka xizmatimiz yo'q ekan. Yaqin atrofga bo'lsa bor.